Voy, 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 varikozlarim bugun og'rimay tursa bo'lardi-ya. Voy, boshim og'riyapti. Sag'rim oshib ketdi shekilli. Voy, eshik грыжа o'lgurim, yomon qiynaydi-da odamni. Voy, voy, boshim. Давление m ko'tarildi shekilli. Давление dorim qayda ekan? Mayli, shu ishimni qilib keyin icharman. Nima bo'lyapti? Oyi, odam mazasi bo'lmayapti. Qani, bu yoqqa o'tinglarchi. Nima bo'ldi o'zi sizga, dadasi? Shamollaganman. O'lmasam. Nima bo'lsangiz, давление o'lchagich bilan ingalyator nima keragi bor? Undan ko'ra issig'ingizni o'lchash kerak. Keling, o'lchab. Onajon. Mendan rozi bo'la olasiz. Voy, dadasi, unaqa demang, unaqa demang. rozi bo'la olasiz. Voy, men sizsiz qanday yashayman, dadasi? 37-yu? 37. 37 bo'lsa, скорый chaqirib olasiz. Reanimatsiyadan joy qilib qo'yishsin. Albatta. 38 isitma bilan yuribman. O'lmagan meni jonim ekanda. Hozir kasalini davolaymiz-da. Bo'pti. Telefoningizni kodini ayting. Bo'ling, bo'ling, ayting. Isitma tushdi shekilli. Voy. Isitma tushdi. O'lmas kishini joni qayerda?